deding yo'qolib qoptilar. Yo'qolibdilar? Ha. Qayerga yo'qoladilar? Hech kim bilmaydi. Militsiya qidirayotgan ekan. Shunga kelishibdi. Akasi o'lgandan keyin Kenesga uylanganlar qancha? Men ham shuna qilaman. Hozir sen kuchsizsan. Bo'ldir. O'ldiraman. O'ldiraman seni. O'ldiraman seni. O'ldiraman. O'ldiraman. Akam bo'ladilar. Ketildi ishlardilar. Yaqinda keldilar. Ha, shunaqa. O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Biz singlingiz bilan dugonamiz. Bilaman, siz haqingizda ko'p gapiradi. Yo, 15 tali. 15 tali. 4 5. 5 ta. 10. Keling. Hammasiga o'ynaymiz. Uring. Ikkitasi chapa bo'ldi. Yana uring. Ha, endi men uraman. Ana, to'rttasi chapa bo'ldi. Yana uraman. Voy, endi siz uring. Uring. Yana uring. Bo'ldi, endi men uraman. Yana uraman. Yutib oldim. Yana o'ynaymiz. Men ham uraman. Diyor, oyog'ingni yerga qo'yma, kir bo'ladi kiyimlaring. Diyor, senga aytayapman. Bir pas tushuntiring. Kir bo'lsa ham, o'zim yuvib qo'yaman. G'irromlik qilmay o'ynaydi. Madina, yur, dorini ichiraman. Soqolim akam ichirib qo'ydilar. Uring. Menga qarang, bolalarni miyasini zaharlamang. Ular vaqtida dam olib, vaqtida ovqatlanishlari kerak. Dorilarni ham vaqtida ichishlari kerak. Men avraman. Sen qo'shilmay tur. Diyor, dadang qani? Ichkarida bo'lsalar kerak. Mubina hali ham tashqaridami oyi? Ha, kirmayapti.
dedi ikime günce kırmasayken, o şehirde kütarken. Ayı, belki sinim garası ne eder misin? Bu miydi bolam? O hali küçüğüne çün miydi? Hüküm hem başka çabuk koyun. Siz bilen geplaşmak için böyle yaptı. Yine kiyin dadamı körgen hiç kanası gibi olmak için. Onu da yıkılmaydı. O zaman tamam. Ben hükümge düşündürüp koydum. Hiç kayır gibi olmaydı. Ayı, hazır gitmek için bugün geplarım için geçirin. Ben bilemem. Nimani bilasan? Tushunmadim bolam. Gapir, uyalma. Nima demoqchisan? Nimani bilasan? Oyi, dadamni ikkinchi xotinlar borligini bilaman. Bilaman, dadam yaxshi insonlar. Ularni qattiq hurmat qilaman. Haqiqiy idealimdagi insonlar. Boshqalar dadasiga o'xshab aroq ko'rmaslar yoki qamalib chiqmaganlar. O'g'ri emaslar. To'g'ri, yaxshi ish qilmagandirlar. Lekin tez orada ishonamanki yonimizga butunlay qaytadilar. Siz o'zingizni ehtiyot qilishingiz kerak, bizga keraksiz. Oyjon. Dadam qaytadilar. Aytganing kesib bolam. Ko'nglim qosh. Dadang tinch bo'lsa bo'ldi. Dadam aqlli insonlar. Baloga yo'liqmaydilar. Siz o'zingizni ehtiyot qiling. Mayli. Men seni moliga tushib chiqay. Uni olib chiqaman. O'g'limiz ulg'ayibdi dadasi. Ulg'ayibdi. Endi o'nta o'ynaymiz. Ha, tinchlikmi? Bolalarim xolasi? Qovog'ingdan qor yog'yapti. O'nta qo'ying. Tinchlik, yaxshiman. Menga qara. Har zamonda bolalarni bir kiyimiga qarab qo'ygin. Qara, kir bo'lib ketibdi. Yuvsang bo'lardi-yu. Endi siz kiriyotgan mashina olib kelibering, yuvaman. Bo'pti-da. Olib kelaman. Lekin uni qayerga ham o'rnatasan? Bu yerda kir mashina uchun sharoit yo'q-ku. To'g'rimi? Magazinda bitta katta tog'ora olib kelasan-da, ana shunda yuvasan. Undan ko'ra bitta tandir qurib bering, non yopaman. Madina o'ynaysanmi? Ha, o'ynayman. Non yopasanmi? Xo'p, kel. Ertaga yo'qib keberaman. Nima qilishim kerak? Quring, bo'pti. Unda qo'y. Saqolam aka, o'nta berib turing. Zon, zon, Ziki. Kel, kelamiz o'ynaymiz endi. Keni. Bobina, senim yurishkari kiramiz. Dadam kelsinlar aka. Dadam bugun kelmasliklar mumkin. Nimaga kelmaydilar? Oyim keladilar deganlar-ku. Endi ularni to'g'ri tushunishimiz kerak. Ular bizani xafa qilmaslik uchun hamma narsaga tayyor. Oyim dadam keladilar deb aldadilar unda. Yo'q, aldamaganlar. Dadamizni ham to'g'ri tushunishimiz kerak. Ular oilamizning boshlig'i. Yelkalarida katta mas'uliyat bor. Ular bizni yaxshi yashashimiz uchun ishlashlari kerak. Dadalarga oson tutib bo'lmaydi. Qani sinim, yur. Anu akeni qiratamiz. Qani, ketdingmi? Ketdik. Yur.
Bola qal. Qachon oqararkin? Hali bu qurish kerak. Qo'llarim og'rib ketdi. Nosirovni xotini bilan gaplashdim. Erini ikkinchi xotin olganligidan xabari bor. Rozi bo'lmagan. Yoshi katta bo'lganligi sababli yosh yigitni kuyovlikka yollagan. Birinchi kun birinchi ayoli bilan, ikkinchi kun ikkinchi xotinnikida yashashga ko'ndirgan. Menda bori shu hozircha. Sizlarda nima yangilik? Mashinani topdim degandinglar. Ha. Mashinani o'rgandik. Barmoq izlari artib tashlangan, jinoyatdan hech qanday iz qolmagan. Mashina toza bo'lsa, bu ish bolalashda davom etyapti, menga yoqmayapti. Ikkinchisi bizga murojaat qilgan bo'lsa, asosiy oilasi ham ertaga erimni topib beringlar deb kelishi aniq. Ishxonasida tekshiruv o'tkazmoqchi edik. Mashina topildi. Xo'sh, shu ish bilan shug'ullanyapmiz. Ishxonasini ham tekshiraylik. Aha. Tezda natija qilmasak bo'lmaydi, yigitlar. Tushunarli. Menga o'sha ikkinchi ayolni ko'rsatmasi ancha-muncha shubha uyg'otayapti. Qani yigitlar, ishga kirishamiz. Tushunarli. O'rta boshliq, bizga ruxsat siz bilan. Ruxsat, boraveringlar sizlar. Hop. Faqat iltimos. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Qo'lga tushib qolmagan. O'sha meshlarni oldiga bir qozon ovqat qo'ysang ilinadi, lekin ular ham bilsang, ifloslar ham sergak bo'lishadi. Ana shuning uchun sendan iltimos. Juda ham ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Ha, bolalarimmi? Ha, rostdan ham ajoyib. Senga ham ular o'rganib qolishibdi. Lekin hali ko'p o'ynaysan. Ijaraga oddiyroq mashina olgin. Endi bora qol. Aloqada bo'laman. Qancha pul sarflash kerak bo'lsa, ayamasdan sarfla. Tushundingmi? O'sha sarflangan pullar o'shalarni boshini yeyishga xizmat qilsin. Tushundingmi? Omadingni bersin. Xabaringni kutaman. Xo'p. Ke, avval bir odam oldi uchib yurardi. Endi boshqasini topdingmi? Ha, bu kechda aniq och qolasan-u. Akasi tushunmaysiz-da. U kichkina odam edi. Hozir uni kattasini yonidaman. Ko'tarildim. O'zlari ko'tarishdi. Aman sabiy oshgan bo'lsa, senga qanaqa lavozim berishdi? Uni shaxsiy oshpazi bo'ldingmi? Qanaqa oshpaz? O'ng qo'llari bo'laman. Bilsangiz, har bir ishda men bilan maslahatlashadilar. O'sha kartoshka burun taruskalarni puli ko'pmi? Ha, puli qanchaligini hisobiga yeta olmaysiz. Har kun qo'y so'yib yesa kerak, ha? Nima deding? Aga, bu dunyoda sizni ovqatdan boshqa dardingiz yo'q, ha? Nima? Sen ovqat yemaysanmi? Yeyman. Yeysan. Sizga o'xshab yaxshi ko'rmayman-da. Bore. Qornim ochdi, uka. Hozir jahlim chiqadi. Aka, boshlamang. Nimaga jim bo'larkanman? Qornim ochgandan keyin ovqat yishim kerakmi, kerak emasmi? Sabr qiling, aka, hozir ovqatlanamiz. Qachon? Hoziroq ovqat yemasam men baqiraman. Qornim ochib ketdi mana. Bo'ldi, aka, yuring. Men sizni ovqatlantirishga olib boraman. Bo'ldi. Hozir kafega kirib bir narsa yeb olamiz. Menga baqirmasan. Qornim ochgandan keyin xolaganimni qilaman. Tushundingmi? Hop, hop. Voy.
Ha, ana. Endi opangni singlisiga ozgina o'xshayapsan. Yu bo'ldingizmi? Bo'ldim. Qo'lim og'rib ketdi. Mehnat qilgandan keyin og'riydi-da. Anu, soqqa o'rtog'ingiz ko'rinmaydi. Umrida bola ko'rmagan shekilli, kelishi bilan bollaga yopishib ketdi. Sodiq ketdi. Qiladigan ishlari bor edi. Xudoga shukr. Qaytib kelmasa undan ham zo'r bo'lardi. Esing joydami seni? Kecha senga aytdim-ku. Sodiq yaxshi inson. Meni ishlarim bajaryapti. Oilamizga foydasi tegadigan odamni ortidan bunaqa gaplaringni gapira ko'rmagin, tushundingmi? Undan ko'ra ovqatga harakat qil. Bolalarni qorni ochgan bo'lsa kerak. Eshakning ishi halol, go'shti harom ekan-da. Nima? Hali qo'ling ishga borib, tiling chiqishi boshlabdimi? Jahlimi chiqarma. Sizdagi jahl bizda umuman yo'q. Hayvon. Dadajon. Ona qizim meni. Uxlamadingizmi? Kunduz uxlash menga yoqmaydi. Kechqurun uxlaymiz-ku. Charchab qolasiz-da, ona qizim. Charchamayman. Soqom akam qanilar? Soqom akis ketdi. Uni qiladigan ishlari ko'p. Bizga o'xshagan bekorchi emas, ona qizim. Uxlaging kelmayotgan bo'lsa, borib xolangga yordam ber. Ovqat qilishni o'rganasan. Qara, kap-katta qiz bo'lib qolding. Xo'p, o'rganaman. Sizdan xafaman. Qizim? Baribir xafaman. Onasi. O'rning shunday bilinyaptiki. Bularni qanday eplarding? Oli aka. Rahmat ukam, rahmat. Men sizga hozir so'kdan qo'yib beraman. Ol. Oli aka. Rahmat. Oli. Aka, shoshmasdan bemalol yeyvering. Ovqat qochib ketmaydi. Ovqatni issig'i degan yaxshi. Keyin, men ovqatlanayotganimda umuman ming'illama. Xo'p, xo'p aka. İşte hamma buqqan odamni umuman o'ldirib qo'ygim keladi. Odamlar ovqat ko'rmagan ekan deb o'ylamasin deyapman-da aka. To'g'risi, bunaqa ovqatlarni anchadan beri yemagandim. Xo'p, yemagan bo'lsangiz ham bemalol yeyvering aka. Namcha shoshilasiz. Shuni yemaymi? Yeng aka. Ishtahamni ko'rolmayapsanmi sen? Qanday xohlasangiz shunday yeng. Mana sousadan solib yeng aka. So'r. Oling aka. Bemalol. O'zi ham yangi tug'ilgan qo'zichoqni go'shiga bo'lganmi deyman-da. Ha. Biram mazali. Osh bo'lsin. Sana mı sen ki? He aka, siz yesiz men yegan deb olaman. Bilasiz ku aka. Akam siz u meni. Ha. Bitta devni bolasini ushlash shunchalik qiyinmi, Sodiq? Ha mayli. Unga ham oson tutib bo'lmaydi. Lekin sen hamma yo'llarini bilasan-ku, Sodiq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Turdingmi? Ha. Singlim qanida-da? Singling xolangga yordam beryapti. Soqom amakim qanida? Soqom aking ketdi. Tezda sizlarni mehringlarni qozonibdi-da. Qachon keladilar dada? Qachon kelishini bilmayman, lekin keladi o'g'lim. Sen
yuz qo'lingni yuvib bo'lib, singling bilan xolingni oldiga bor. Tushundingmi? Nimaga? Nimaga bo'lardi? Zerikmaysan. Savol beraverib, savol beraverib, ularni jahlini chiqarasan. Bora qol. Bor. Xo'p. Barakalla, Sodiqboy. Senga, senga ishonardim. Barakalla. Bo'ldi aka, yuring. Bo'k qol. Masal. O'zi ham molni ovqatlanaman. Aka, ko'rdim. Mana buni ovqatlanishsa bo'ladi, ukam. Yashu ukam. Ha, rahmat. Puling ko'p bo'lsin. Martabing bundan ham ulug' bo'lsin. Rahmat. Rahmat aka. Xo'p. Endi nima qilamiz aka? Uyga boramizmi? O'sha g'urbat bosgan uyda nima qilamiz? Har kun bir xil ovqat yeyish jonimga tegib ketgan o'zi. A bo'lmasa qayerga boramiz? Shu yerda turaveramizmi shunaqa? Meni qiladigan sekretni ishlarim bo'lsa. Ketdi bo'lmasa men sizni uyga tashab qo'yaman, keyin ketaman. Bo'pti, men oldida ketaman. Ha, xo'p, xo'p. Ishini och. Sağ ol. Qani, chiqing aka. Algoritmga qaydi aka. Saat tezlashib ketdingiz-da. Yeganlarim qaytib chiqmasin. O'zi 6 oy deganda zo'rg'a to'yib ovqat yegan bo'lsam. Aka, rostdan ham sekinroq hayding. Tezlashib ketdingiz. Har holda qo'n tarz olib ketmayapsiz. Pulingizga barobar qilib to'layman, sekinroq hayding. Akam davlinalari bor. Ye? Bu soqoq-ku? Buni taniysanmi? Ey, bu ol pistoletini. Buni taniysanmi? Kim bu? Bu buni qayerdan taniysan? Kim bu? Ol pistoletini. Soqo. Mani davlaydan ko'tariladi, masam yo'q mana. Mani kimligim bilasanmi? Roshan ekan o'ng qo'li bo'lganman. O'zingga yomon bo'ladi. Taniysan. Ol pistoletini. Voy! Ukamni nima qilding? Ukam o'ldirib qo'yding. Ukam. Ol pistoletini masam aqot. Ukam o'ldirib qo'yding. Nima qilding ukam? Qo'rqdim. Voy masam, ol pistoletini. Voy masam qochib qolyapti. Voy. Voy masam qochib qolyapti. Voy. Voy. Gulnor. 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 Hozir. Ha, pochcha. Bu yoqqa kel. Nima gap? Dada. Iya, bolalarim. Ovqat qilishni o'rganyapsizmi, qizim? Ha. Abdulloh, yordam beryapsanmi? Ha, o'choq yoqib beryapman. Ha, barakalla. Unda sizlar tayyorlanib turinglar. Xolinglarda gapim bor edi. Xo'pmi? Xo'p. Barakalla. Qani, boringlar, ovqat solinglar. Men hozir bir joyga tez borib kelaman. Qayerga ketyapsiz? Gulnor, ba'zida sen o'rinsiz savol berasan, bilasanmi shuni? Ish yuzasidan deyapman senga. Kegirimcha bolalarga ko'z quloq bo'lib qarab turishing kerak. Ko'chaga chiqish umuman o'ylamagan, tushundingmi? Chiqmaymiz. Bir marta chiqib yaxshigina gap eshitib oldim. Shunday bo'lsin. Qo'ling ishda bo'lsa ham, ko'zing meni bolalarimda bo'lsin. Tushundingmi? Xo'p. Mayli, men ketdim. Bolalar so'rashsa, o'zing biror bir chora toparsan. Tushundingmi? Bolalarga qaragin yaxshilab. Xo'pmi? Xo'p. Thank you.
Nima bu yer? Qabristonmi? Ora qo'yishdi-ku. Oy ukam. Oy ukam. Uka, tirimisan? Kim edi boyagi odam? Bizni boylab qo'yishdi. Kim edi u soqol degani? Kim u sen gapiraman, ne bizni boylab qo'yishadi? Bizni nima unaqa qildi? Biz nima uni ovqatini yeb qo'yganmidik? Qo'rqib ketyapman. Kim anu kelayotgan? Kim? Kelayotgan kim? Ko'zingni ochib ber. Ey, ukam, san tanishan bu odammi? Tanishanmi?